Artur Fays. Fays. Buxoro viloyati Olot tumani so'nggi yangiliklari. Musofirlarimiz sog'ingani qadrdon to'ylari. Buxoroning xushovoz xonanda boshlovchi sozandalarining to'y xizmatlaridan lavhalari. To'y va marosim tadbirlari uchun foto, video takrorlanmas yo'nalish. Xalqimiz e'tiborga tushgan, e'tirofga sazovor bo'lgan, esda qolarli darajadagi uslubiy mahorat egasi. Germaniyada ishlab chiqarilgan eng so'nggi texnologiyalar, mukammal kadrlar, ko'zni hayratlantiruvchi tasvir, so'nggi avlod kameralari. Raqamlar esa 94 kodlar. 249 56 56. Aytgancha, tinib tinchimas Artur Fays shodiyona to'y va marosimlari uchun baralla yangrovchi karnay surnay sadolari xizmatlarini bilan ham xizmatdan. Eng qiziqarlisi shundaki, narxlar masalasi sizni lola qoldirishi tabiiy. Ijtimoiy tarmoqlar YouTube, Instagram, Telegram orqali ijod namunalarini kuzatishingiz mumkin va ushbu sahifalarda sizning reklamangiz joy olishi mumkin. Artur Fays bu zamon tarafiga mos. Siz esa raqamlarni tering. Sizga shu yetadi, xolos. 94 kodi bilan 249 56 56. Shodlik yoni yaxshi kunda. Yordam berar sizga bunda. Qo'ng'iroq qiling darhol. To'yni boshlang bemalol. Artur Fays zamon talabiga mos. Tanlov. Bu sizning tanlovingiz. Artur Fays.
son yangilikler. Artur Media. Eng zamonaviy video tasvirlar hamda fotokarnay surnay xizmatlarining barchasi bu Artur Media. Murojaat uchun telefonlar 94 kodi bilan 249 56 56. Tanlov sizning qo'lingizda. Taklif bizdan. Bahor oyi uchun chegirmalar boshlandi. Shoshiling. Chegirmalar aynan siz uchun. Chegirmalar.